Aziz dindoshlar, e'tibor bersak, bizni o'rab turgan bu borliq, tabiat juda tartib bilan almashib turadi, harakat qiladi. Fasllar ketma-ket keladi, kecha kunduz bilan almashib turadi, tartibni buzmaydi. Alloh asrasin, fasl o'zgarib qolsin. Alloh asrasin, bu kecha bilan kunduz o'zgarib qolsin, ana hayotni ko'ring. Hozir ko'ryapsizlar, qaysi davlatlarda suv toshqinlari bo'layapti. Umuman qish bo'lmaydigan joyda qor yog'i yotibdi. Qish bo'ladigan yurtlar isib, suvlar, muzlar erib ketyapti. Bu tabiatning o'zgarishi qiyomatning alomati. Lekin asosan Alloh taolo yaratgan tabiat har bir narsa o'z o'rnida ketyapti. Quyosh kunduz kuni, oy va yulduzlar esa tunu kuni ular adashmaydi. Barcha jonivorlar dunyoga keladi, yashaydi, o'zidan nasl qoldiradi, yana tuproqqa aylanib ketaveradi. Bir tafakkur qiling. Shularni hammasi tasodifmi? O'z-o'zidan bo'layaptimi? Yo'q, albatta buni yaratuvchisi bo'lgan, Ahad bo'lgan Alloh bor. Tasavvur qilaylik, ustimizdagi kiyimni ham birov tikib beradi. To'g'rimi? Yeyotgan ovqatimizni bir inson tayyorlab beradi. O'qiyotgan kitob daftarimizni noshir nashr qilib beradi, yozib beradi. Demak, hamma narsa biz bilamizki, uning ustida kimdir rahbar bo'lib turadi. Demak, biz ko'rib turgan tabiat, maxluqot va mavjudotni ham yaratuvchisi bo'lgan Alloh taolo bordir. Shunday ekan, bu ulkan koinot yaratuvchisi Allohdir. Ana shu yaratuvchi esa Allohdir. Uni biz Xudoyam deymiz, Parvardigor deymiz. Maqsadimiz bitta, xoliq bo'lgan Allohdir. Aziz dindoshlar, shu o'rinda bir masalani aytib ketaylik. Biz Alloh taoloni gapirganimizda bir deya barmog'imizni ishora qilamiz. Hatto namozda tashahhudni o'qiyotgan vaqtimizda ashhadu an la ilaha illalloh deganda barmog'imizni ko'taramiz, illallohda tushunamiz. Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari, ishora-i sabboba. Lekin ba'zilar aytadiki, mana shu bir deyishinglar xato deydi. Nimaga desa, barmoq bilan bir ko'rsatsa, barmoqdan keyingi barmoq bor. 2 3 4. Bu Allohga xos emas deydi. Yo'q. Biz Allohni bir deyishimizdan murod sanoq ma'nosida emas. Yolg'iz ma'nosida. Yagona degan ma'noda. Deylik, dunyoda turli xil narsalar bor. Mana hozir aytamizki, mana bu bino dunyoda nomer adin deyishadi. Yagona, bunaqa bino yo'q deydi. Bir uyni ko'rsatadida, bir ajoyib qurilgan bo'lsa, bunaqa uy dunyoda bitta deydi. Bunaqa uy yo'q, yagona deydi. Bu mashin yagona, bu texnika yagona, u yagona, bu yagona deydi. Alloh taolaga ham yagona ishlatamiz. Bu to'g'rimi desa, biz aytamizki, yagonadan murod biz aytayotgan maxluqot, ya'ni yaralgan narsalarni uzoqqa bormaydi yagonaligi. Chunki undan zo'ri yana quriladi. Zo'r mehmonxona deydi, hozir dunyoda birinchi o'rin deydi, boshqa bir davlat undan ham chiroyli quradi. Bir inson mashin chiqazadi, eng zo'ri ekan deydi, yana 5-6 oy, 1 yil o'tadi, yana bittasi undan ham zo'rini chiqazadi. Xuddi shundoq, biror bir narsaning yagonaligi uzoqqa bormaydi. Lekin Alloh taologa nisbatan yagona deganimizda kelajakda ham undan oldin ham Alloh taologa o'xshashi bo'lmagan va Alloh taolodan yagonaligidan hech narsa o'ta olmaydi. Mana bu tavhid va Alloh taolo mana shu bilan bizga o'zini yolg'iz iloh ekanligiga ishora qiladi.